Bu hovlimiz paytida 3 million dollarga berilmagan. Sababi, shu holatga kelguncha salkam shu pulni ketkizgan ekanlar. Ammo hozirgi kundagi narxi 1 million 600 ming dollarga tushirildi va puli naqd odam bo'lsa, yana kelishtirib beriladi. Bu hovli bugungi kunda Nikitinadagi eng выгодный va narxiga arziydigan hovlilardan biri bo'lib turibdi. Sabablarini sizlarga birma-bir keltirib beraman. Hovlimizni umumiy yer maydoni 9,8 sotu. Hozirgi kunda Nikitinani yaxshi ko'chalarida 1 sotu yerni narxi 100 mingdan 120 minggacha bo'lyapti. 120 mingdan hisoblaganimizda yerimiz 1 million 176 ming dollar bo'lyapti. Endi qaranglar, uyimiz 4 qavat, remontlari juda ham zo'r holatda. To'liq mebel texnika bilan jihozlangan. Hovlimizda shunaqa baland magnoliya daraxtlari va qimmat archalar ekilgan. Yozgi oshxona, katta garaj, yozgi va qishki basseyn, sauna, undan tashqari oldida 10 tagacha mashina sig'dirsa bo'ladigan захват i bor. Uyimiz kadastr bo'yicha ikkiga bo'lingan. Котельня si, darvozasi, kirish eshigi va oshxonasi hammasi alohida. Yana bitta plyusi, yo'lli yuzida, shundoq Sayohat ko'chasini boshida joylashgan. Noturar qilaman deganlar uchun ham идеальный lokatsiya. Biznes sifatida qarasak ham, sotib olgan odam faqat foydada qoladi. Sababi, 5 yil arendaga berib va 5 yildan keyin yer narxida qaytib sotsa ham, yer narxi oshganini hisobiga ham arendadan, ham yer narxidan foydada qoladi. Xullas, yer narxiga ozgina qo'shsanglar, bu uyimiz aynan sizlarniki bo'ladi. Hamma narsani foydasi bilan oladigan okalar, bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar.